1977 yılının 18 may kunidan boshlab dunyoda xalqaro muzeylar kuni nishonlanib kelinadi. Tarix va bugungi kunni o'zaro bog'lab turuvchi ushbu maskan jamiyat rivoji yo'lida xizmat qiluvchi o'ziga xos institutdir. Muzeyda har bir inson o'zini qiziqtirgan o'tmish haqidagi ko'plab savollarga javob olishi mumkin. 18 may xalqaro muzeylar kuni munosabati bilan Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasida joylashgan Shon Sharaf muzeyida ochiq eshiklar kuni o'tkazildi. Bu yerda har xil ko'rgazmalar ko'rdik. Bilmagan narsalarimiz haqida ma'lumotlar oldik. Qurol aslahalar, ishchi xodimlar kostyumlari haqida ma'lumotlar berishdi. Bugungi tashrifimizda vatanimiz tinchligi uchun jonini fido qilgan xodimlar haqida tanishdik. Ularning jasoratlarini ko'rib, men o'zim kelajakda ichki ishlar organi xodimasi bo'lish istagim tug'ildi. Tashrifimizdan mamnunmiz. Ko'pchiligi mana kelib muzeyimdan tanishmoqda. Ularni ko'proq o'rta asr davridagi mirsablar, 24-25 yillardagi ishchi dehqon militsiyalarini xizmatlari, hatto ki mana ko'pchilik bilmaydigan Abdulla Qodiriy o'tgan kunlar asarini muallifi birinchilar ko'ngilli ravishda ichki ishlar xodim bo'lgan ekanlar. Muzeyda taqdim etilgan eksponatlar tarixning turli davrlarida jamoat xavfsizligini ta'minlash sohasining rivojlanish bosqichlarini o'z ichiga olgan. Bu yerda shaxsiy tarkibning turli yillardagi forma kiyimlari, qurol aslahalar, maxsus vosita va jihozlardan namunalar to'plangan. Ayniqsa eksponatlar orasidan joy olgan yo'l harakati xavfsizligi xodimlariga qarashli avtomoto transport vositalari ko'pchilikning hayratiga sabab bo'lib kelmoqda. Tashkil etilgan alohida ko'rgazmalar esa xizmat burchini ado etish davrida halok bo'lgan ichki ishlar organlari faxriylariga bag'ishlangan. Eslatib o'tamiz, mazkur muzey eshiklari tashrif buyuruvchilar uchun doimo ochiq.